Ha, Nozani uyga ketopsam, o'tir tashlab qo'yaman. Nima, shu to'rtburchak o'yinchoq mashinaga meni chiqarib deb o'ylasam. Bor yo'qol. Nimaga sovchilarga yo'q deding, o'zingchi nos qilasan. Mol, Uni yaxshi ko'rmayman, aka. damasi bor ekan, ertaga och qolmaysan, birovdan kam bo'lmaysan. Ha, Zagran pasport olib boraman keyin. Selena Gomez Damasdan Parijga keling deydi. Tug'ilgan kuningga boramiz, oila bilan Damas gaplashib qo'ydi. Bizdan boshqa mashina yo'qmadi. Damas yaxshida, bir kamaz odam sig'adi. Sana boshingga shunday baxt qushi parkovka qilaman deyapti, bilmayapsan, qizgina. Sizning fikringizcha o'g'il bolada shaxsiy mashinasini necha yoshdan bilish kerak? Necha yoshdaligini bilmadim-ku, lekin o'g'il bolani hayotda Damas bo'lishi kerak. Ana, dunyoqarash Damas salonida keng qiz ekan, malades. Ertaga sevgan qizingga sovchilikka boramiz, o'rtog'ingni damasini gaplashib qo'y. Oya, Damas nimaga kerak? Ha, obro'liroq ko'rinadi-da. Oyam isib ketdimi deyman, Tez yur dedim senga. Xolaning bir qatga olib ketyapsiz? Azdamasini oldiga og'ziga tupurib qo'ysam, bu pul toparman bo'lsin. Xola o tupurib qo'yish ham pullik lekin. Mana adamda gelik bor. Mana adamda Damas bor. Yosh bola ham biladi Damas urvinini. Qarab boring. Qaramayman. To'xting. Ha, Mantiq chiqqanaqa gapingiz yo'qmi? qalbim tup deb gap aytaymi senga? Yo, qale.